Barın qırğınçılığının 30 yıllıqida Xitoy virus sababli nurg'un davlatda kollektiv faoliyatlarga ruxsat qilmaganligi uchun Uyg'urlar ommaviy taratqularda Xitoy kommunist hokimiyati ipag'an bu qonliq qirg'inchilikni xotirlash faoliyati boshladi. Buningdan 30 yil burun Xitoy armiyasi 1990-yili 5-aprel kuni Sharq Turkistonning Otush Aqto'y noyisining Barin yezisida cho'ng bir qirg'inchilik ipag'an edi. Barın xalqı Xitoyning xalqimizning qimmat qarashiga zid bo'lgan planliq tug'ut qatorliq siyosatlarini amaldan qoldirishni va Sharq Turkistonga Xitoy aholisini ko'chirib kelishni to'xtatishni talab qilgan edi. Bu talablar Xitoy hokimiyati tomonidan rad qilingandan keyin xalq norozilik bildirib ko'chalarga chiqdi. Buning bilan qo'rqinchli va sarosimaga tushgan ishg'olchi Xitoy begunoh insonlarga o'q chiqadi. Shuning bilan minglagan xalq qurolli Xitoy armiyasiga qarshi harakat ko'rdi. Xitoyning qurolli kuchi orqali zo'ravonlik qilishi natijasida rayonda yana minglagan kishining qatnashishi bilan bir milliy qarshilik harakati shakllandi. Vaziyatning o'ziga foydasiz yo'linishga qarab manganligini ko'rgan Xitoy rayonga 22750 qurolli askar, Biruni qismi, Tikuchar va ig'ir tipdagi qurollarni yutkab kelib rayonni ishg'ol qildi. 20 mingdek nüfusi bo'lgan Barin yezisiga qarshi cho'ng bir urush qo'zg'agan Xitoy qurolli qismlari zo'r bir qirg'inchilik jinoyatini sodir qildi. Xatar ostidagi millatlar tashkiloti nomli kishilik huquq organi Xitoyda Wuhan virus krizi sababli kishilik huquq tajovuzchiliklarining jiddiy bir shaklda kuchayishidan ogohlantirdi. Mazkur tashkilot yakshanba kuni Germaniyaning Göttingen shahrida bayonot e'lon qilib, bu yil yanvardan buyon Xitoy virusiga chetishlik deb qarilib yo'qolib ketgan, qo'lga ilingan, emgak lagerga qamalgan, majburiy e'tirof qildirilgan va jarimani qo'yilganlar sonining 900 dan oshganligini o'tirg'a qo'ydi. Mazkur tashkilotning mudiri Delius virusga qarshi kurash bahonasida ming yush ilib berayotganligini, dini va axborot erkinligining texnik cheklimiga uchirganligini ta'kidladi. Xitoy soqchi tarmoqlari Wuhan virusi haqida soxta uchur tarqatgan degan bahona bilan 5111 deloni tekshirib bartaraf qilganligini e'lon qilgan bo'lib, bularning orasida Sharq Turkiston va Tibetdan nurg'un kishi borligi ma'lum. Bu kishilarning qo'lga ilinganligi yoki torbatlarining taqib etilganligi o'ttirg'a chiqdi. Türkiye'nin Denizli şəhərdə fəaliyyət elib beriyotgan Denkorum mashinsozlik şirketining xo'jayini Qodir Akinci tərəfindən Xitoyning Sharq Turkistonda Uyg'urlarga elib beriyotgan milliy va madaniyat qirg'inchiligiga qarshi qanot yaydirilgan Sammutashlar Mammu Turda nomli iqtisodiy embargo faoliyatiga qatnashgan turk shirkatlarining soni 44 ga yetdi. Bu faaliyetke ovoz qo'shgan shirkatlarning oyda $957 ming qimmatidagi Xitoyda ishlangan mahsulotga embargo yurgizdiganligi bildirildi. Xitoyning Wuhan shahrida o'tirg'i chiqqan va butun dunyoga tarqalgan Xitoy virusining eng og'ir ta'siriga uchirgan davlatlardan biri bo'lgan Eron hayron qolarlik bir shaklda Xitoyni aybladi. İran Xitoyning dunyoni oldiganligini aytdi. İran Səhiyyə Ministerligining bayonotchisi Kianush Jihanpur Xitoy ta'minlagan yuqumlanuvchilar sonini ochiq bir chaqchaq deb atadi. U Xitoyning virus keltirib chiqargan ziyon haqida xato ma'lumot berib, dunyoni aldash bilan aybladi. Video yig'ini shaklda o'tkazilgan axborot e'lon qilish yig'inida muxbirlarning savollariga javob bergan Jihanpur Xitoy virusi yuqumi haqida, Xitoy ta'minlagan sonliq ma'lumotlar haqida to'xtaldi. Xitoyning Wuhan shahrida o'tirg'i chiqqan Xitoy virusi bilan yuqumlangan Angliya bosh ministri Boris Johnson doktorxonada karantinga ilindi. 55 yoshli Johnsonda Xitoy virusi alomatlari ko'rilayotganligi, tadbir sifatida doktorxonada yotqizilganligi ta'kidlandi. Qizitma va yo'tal qatorliq kasallik alomatlari ko'rilgan Johnsonning 27 martda ilib berilgan tekshirishda yuqumlanganligi bayqalgan edi. Johnsonning 2 aprel kechda sahiya xodimlarini olqishlash uchun tortgan sin ko'rinishda kasallik paydo qilgan ta'siri diqqatni tortgan edi.
Yana bir tarafdan Amerika Ommaviy Səhiyyə İdarəsinin başlığı Adamis nurg'un Amerikalik uchun bu hafta eng ig'ir va eng azobli bir hafta bo'ladi. Bu biz uchun bir Pearl Harbor, bir 11-sentabr voqeasi bo'ladi. Yana kelib faqat rayonlik emas, balki davlat miqyosida ta'sir ko'rsatadi dedi.